eng avvalambor o'zi qanday aksessuarlarimiz bor uh, aksessuarlarimizni yozib chiqaman aksessuarlar uh, demak aksessuarlarimizdan eng birinchi o'rinda bizda turibdi turibdipoyabzallar poyafzal aksessuarmi degan savolni juda ko'p ayollarimiz berishadi poyafzal aksessuar bizni libos faqat matodan tikilgan bo'ladi ya'ni matoli enimizga kiyiladigan narsamiz bu mm, libos poyabzal bu endi mm, mato bo'lmaganligi uchun u aksessuarlarga kiradi har bir ayol garderobida har bir mavsumda uch xil poyabzal bo'lishi kerak uchta demadim uch xil dedim ahamiyat bering shu joyiga uch xil degani bu uch xil vaziyatimiz uchun ya'ni birinchisi qulay ikkinchisi o'rta poshna uchinchisi kechki tadbirlar uchun baland poshna demak birinchisi qulay bu yoshingizga qarab tanlanadi lofer bo'lishi mumkin krossovkalar bo'lishi mumkin oksfordlar bo'lishi mumkin makasimalar bo'lishi mumkin qishki mavsumda bu tagi past poshnali botinkalar bo'lishi mumkin va hokazo o'rta poshnali poyabzallar pa ham mavsumga qarab tanlanadi yozgi kun yozgi mavsumda bu bo basanoshkalar bo'lishi mumkin qishki kunlarda bu o'rta poshnali e, sapojka etiklar bo'lishi mumkin va baland poshnali oyoq kiyimlar ayollar garderobiga har bir ayolga man tavsiya qilaman o'zbekiston hududida bitta лодоchkali qayiqcha shaklidagi tuflilar bunday tuflilarni amalda ham hali ko'rsataman bu tuflilarimiz asosan asosan bej rangida qora rangda yoki bo'lmasam bardo rangida bo'lishi mumkin bu baland poshnali poyabzallarimiz faqat kechki tadbirlarga kiyiladi va agar siz bitta лодочка olsangiz u sizga to'rtta faslda xizmat qiladi albatta bunday poyabzallarni siz imkon qadar toza charmlarini xarid qilganingiz yaxshiroq qulay uch xil ya'ni sizni uch xil vaziyatingizga mos siz uy sharoitlarida uy sharoitidagi kiyiladigan yengil taphikalarni nazarda tutmadim bu yerda hali ular yo'q u uy sharoitida o'zingiz bilib bilib kerak ehtiyojingizga qarab xarid qilishingiz mumkin ikkinchi asosiy aksessuarlarimizdan bittasi bu ro'mollar ro'mol sharf deylik ayrimlarda ro'mol ayrimlarda sharf bo'lishi mumkin kimlargadir qulay ro'mol kimlargadir sharf ro'mol va sharflar mana ro'mol va sharflarimiz har bir ayolda bizda 3, uh, 4 xil bo'lishi mumkin bu uh, ayollarni qay darajada bunday aksessuardan foydalanishlariga bog'liq agar bu ayollarimiz ro'molda bo'lsa, ularga 3-4 xil kam agar chunki aksessuar bu ro'molni tez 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 ayollarimiz almashtirib turib obrazlarni turli tumanga o'zgartirishlari mumkin aytgancha shu o'rinda aytib o'tishim kerak bizni liboslarimizni xarid qilgandan ko'ra ro'mollarimizni xarid qilish osonroq va ancha экономныйroq ya'ni kam harjroq shu sababli biz ro'molli ayollarimizni judayam judayam har xil turli tuman qilib obrazlarni almashtirib yurish imkoniyatlari kengroq va ko'proq bo'ladi to'rt xil uslubda deganim bu bittasi uh, kechki tadbirlar uchun uh, atlasli sharflar ya'ni silliq usti um, toza ipakli sharflar bo'lishi mumkin bu kunduz kunlari kiyiladigan o'raladigan uh, naqshli uh, bitta tonli ro'mol sifat uh, bo'lishi mumkin shaxsan o'zim bunaqa ro'mollardan juda judayam ko'p foydalanaman uh, va qulay uh, vaziyatlarimiz uchun masalan biz dam olishlarga borishimiz mumkin tog'larga borishimiz mumkin yoki qulay vaziyatlarimizda bizni sport uslubimizga xos bo'lgan sharflarimiz uh, ya'ni trikotaj matosidan tikilgan sharflarimiz ro'mollarimiz bo'lgani ma'qul chunki uh, biz xohlaymizmi xohlamaymizmi sport uslubida kiyinganimizdan keyin bizga hashamdor sharf uh, to'g'ri kelmaydi yoki bo'lmasam bizga printli o'ta naqshli gulli sharflar yoki ro'mollar to'g'ri kelmaydi bunaqa holatlarda biz ə, trikotaj matolardan tikilgan oddiy sport uslubidagi ro'mollarimiz bo'lishi kerak demak xulosa chiqarsangiz bo'ladi mana bu ikkita aksessuarlar variantlaridan demak bizni vaziyatlarimiz bor yo'g'i uchta joyga mo'ljallangan ya'ni qulay vaziyatlar ish sharoitlari ish jarayonlari va kechki tadbirlar mana shu vaziyatlarimiz uchun ro'mollarimiz ham poyabzallarimiz ham bo'lishi kerak Uh, bular haqida hali bizni vaziyatlarimiz haqida hali xudo xohlasa keyingi darslarimizda uh, garderob mavzusi asosiy mavzularimizda gaplashamiz hozircha uh, esa mana shu narsalarni inobatga olib turishingiz kerak bo'ladi va undan keyingi aksessuarlarimizdan bittasi ishlaydigan ayollarimiz uchun hattoki ishlamaydigan ayollarimiz uchun ham uh, soatlar bo'lishi kerak soat uh, bizni garderobimizda uh, yaxshi qimmatbaho uh, uh, soat bo'lgani yaxshi ya, ayniqsa erkaklar garderobida qimmatbaho soatlar bu ularni statuslarini ko'taradi ko'rsatib beradi uh, erkaklar chunki boshqa aksessuarlardan foydalana olishmaydi ular uh, ancha bizidan ko'ra jiddiyroq uh, yurishadi ularda uh, hech qanday ranglar sharflar hech qanday qo'shimcha taqinchoqlar yo'q shu sababli soatlarga urg'u berishlari kerak bo'ladi agar sizni turmush o'rtog'ingizga yoki o'g'lingizga yoki dadangizga yoki okay. aka ukangizga mana shunday tavsiyalar kerak bo'lsa um, ularga bemalol aytishingiz mumkin o'sha um, o'ziga yarasha brendlarni uh, nomlari yozilgan soatlar endi u uh, albatta фейковый bo'lishi kerak emas sizni uh, hayot tarzingizga qarab mablag'ingizga qarab o'ttiz uh, yoshdan keyin o'sha shunday soatlarni xarid qilishgani yaxshiroq bu soatlarni biz stil yo'nalishimizga qarab tanlaymiz masalan kimdadir klassik soat bo'lishi mumkin kimdadir romantik soat bo'lishi mumkin kimdadir drama uslubidagi soat bo'lishi mumkin kimdadir sport uslubidagi soatlar bo'lishi mumkin mana shunday soatlarga hali yana sizga telegram chat gruppasiga qo'shimcha ma'lumotlar albatta berib tashlab o'taman sizga qulay bo'lishi uchun yana ham o'zingiz izlanib o'sha soatlarni ham eng o'zingizga qulayini topgan topganingiz xarid qilganingiz ma'qul shu o'rinda bir tavsiya berib o'tketaman agar siz soat tanlashga qiynalayotgan bo'lsangiz imkon qadar soatlarni mana bunday ikkita metaldan iboratligini xarid qilganingiz yaxshiroq ya'ni oq metal va sariq metal ko'rib turganingizdek oq va sariq metalni tanlashingizni birinchi o'rinda yutug'i shundaki siz yoniga <imitation> taqayotgan aksessuaringiz yoki bir taqinchog'ingiz bilak taqinchog'i bo'lishi mumkin braslet bo'lishi mumkin uzuklaringiz bo'lishi mumkin yoki sumkangizda qanaqadir o'sha pryajkalari temirdan yoki tilla yoki oq bo'lishi mumkin agar siz oq va sariq aralashini taqadigan bo'lsangiz sizni qo'shimcha boshqa nimalarda mm, aksessuarlaringizda oq yoki sariq detal bo'lishini уже ahamiyati bo'lmaydi agar u bitta rangda bo'lsa masalan agar u sariq bo'ladigan bo'lsa siz doim hamma narsadan sariqqa to'g'irlashingiz kerak bo'ladi agar oq bo'ladigan bo'lsa siz hamma narsani oqqa to'g'irlashingiz kerak bo'ladi mana shu sababli sizga imkoniyat darajasida ham oq de, mm, ham, ham sariq metallari bor soatlardan foydalanganingiz ma'qul soatlar bo'yicha etiketlar bor etiketlarni aytib o'taman kechki o'n sakkiz nol noldan keyin soatlar ya'ni kechki tadbirlarga ko'ngil ochar joylarga borayotganda soatlardan foydalanmaganingiz yaxshi etiket bo'yicha kechki tadbirlarga soat taqilmaydi erkaklarda ham ayollarda ham yana bir soatlarga xos bo'lgan etiket bor soat o'ng qo'lga taqilmaydi nimagaki soatlar o'ng qo'l bilan biza ko'rishamiz ayniqsa erkaklarda bu qo'l berib ko'rishish bor ular ko'rishgan paytida o'sha do'stiga yoki bo'lmasa suhbatdoshiga uchun mening vaqtim sen uchun chegaralangan degan ma'noni berib qo'ymasligi uchun soatlar imkon darajasida chap qo'lga taqiladi soatlar haqida yana nima deyish mumkin demak charm o'sha remeshoklari charm soatlar bo'lishi mumkin ular klassik soatlar hisoblanadi mana bunday soatlar ham klassik soatlar hisoblanadi agar ichlarida qandaydir sekundamer yana qanaqadir xususiyatlari bor soatlar bular sport uslubidagi soatlar hisoblanadi qandaydir toshlar bilan yasatilgan yani, o'ta katta hajmga ega bo'lgan soatlar ə, ular Ə, drama uslubidagi soatlar hisoblanadi va ingichka o'ta nafis qandaydir bir tilla soatlar yoki bo'lmasam bir birlan toshlari bor soatlar bo'lishi mumkin qimmatbaho toshlardan iborat bo'lgan yoki yonlariga qandaydir brasletlarni taqish soatlarni mana bular romantik uslubdagi soatlarga kiradi bular haqida hali biz yana qo'shimcha ma'lumotlar olasiz bu haqida qo'shimcha ma'lumotlar beramiz demak soatlar yana o'sha uh, ma'lum bir firmalari bor o'zi chiqaradigan har bitta brend uh, bizga soatlarni ham taqdim etadi lekin ulardan ko'ra maxsus faqat soatlar bilan ishlaydigan brendlarni soatlari uh, o'ziga xos obro' e'tiborga ega ya'ni ular rolex bo'lishi mumkin tissot bo'lishi mumkin rado bo'lishi mumkin va hozir esimga kelmayapti juda yam mana shunaqa bir haqiqiy faqat soat ishlaydigan brendlar soatlari bir muncha darajasi qimmatroq va qimmatbahoroq ko'rinadi e, demak soatlardan keyin bizda yana nimalar bor e, taqinchoqlar haqida alohida gaplashamiz e, taqinchoqlardan tashqari aksessuarlardan bizda e, remenlar bo'lishi mumkin remenlar ham ikki xil bitta ozgina kengroq kattaroq va ingichkaroq bo'lishi kerak va ular charim bo'lgani yaxshiroq bundan tashqari bosh kiyimlar bo'lishi mumkin bosh kiyimlar bular shapkalar kepkalar beretkalar bo'lishi mumkin har xil o'sha boshga kiyiladigan shyapalar bo'lishi mumkin yozgi bir nimalarga borganda kiyiladigan plyajный zonalarga borganda kiyiladigan bosh kiyimlar bo'lishi mumkin qishki mavsumda kiyiladigan bosh kiyimlar bo'lishi mumkin bosh kiyimlar ham sizni stilingizga qarab o'zingizni qandaylarini qabul qilsangiz qandaylari sizga yoqsa ana o'shandaylarini tanlashingiz mumkin bo'ladi